Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi videorolikimiz, ya'ni Urganch Rayo Center yanında, ya'ni Urganch Yangi yo'lni ustida shu yerda bir 600 kvadrat bir etaj namunali uyimiz chiqqan ekan sotib. Shuni videosini o'tamiz ham eslatib o'tamiz. Kimda kim kvartirasini, natural binosini, hovli joyini sotmoqchi, sotib olmoqchi bo'lsa, shu ekrandagi nomerlarga murojaat etaverasizlar. Har ikkalasiga ham yordam beramiz. Shu videolarimiz kimda kimga yoqib turgan bo'lsa, bir layk bosib qo'yishni unutmanglar. Mana shu joyimizga yetamiz. Shu domni orqasida. Mana uyimiz ham yetib keldik. Uyimiz 50-30 metr, orqasi 20 metr. Ya'ni 600 kvadrat. Joyimiz bir шикарный место joylashgan. Bunda domimiz joylashgan. Domni orqasida yo'li, unda yo'q ana. Ya'ni ko'rsatgan yo'limiz. Girash eshiklarimiz demir eshiklardan qo'yilgan yaxshi qisman. Bu yon tarafimizda ham yana mashina qo'yish uchun darvozamiz ham mavjud. Bu yerda yana полный mashina qo'yish uchun, topchon qo'yish uchun hamma условия lar bor. Oyoq tiylarimiz tashlar qo'yilgan, навес lar qilingan. Bu yon tarafimizda yana огород imiz ham bor, bog'imiz. Bu yon tarafda огород imiz to'rini o'zi uy egasi o'sha tarafdan bir zalni alamanda betonlarni quydirib, отдельный kanalizatsiyalarni to'satgan ekan. Bu yon tarafdan ham yana ko'chadan kelgan mehmonlar shandan surishtiraman deb katta zal falan solaman deb. Joyimiz yana ko'rinish qismimiz, bu yerimiz katta. Joyimiz bu yon tarafdan kiraverish проход larimiz. Avvalon konditsionerlar zo'rlaridan qo'yilgan, hozir kirib ko'rsatamiz uni. Yerlarimiz ham yana damli eshiklardan qo'yilgan, bir qator bir bo'yashtirib natib endi quyoshdan aytgan. Giraverishimiz bilan, ya'ni dalan, ya'ni hovlimiz. Bu yerimiz ham 100% тёплый пол aktivlarimiz. Тёплый пол laminatlar ham yaxshisidan to'shalgan. Trakanallar ham yaxshisidan qo'yilgan, уточенка lar bilan yevro standartda remont etilgan. Yine konditsionerlar, dik konditsionerlar. Потолок larimiz ham shu уточенка lar bilan ishlangan, devorlarimiz ham 100% уточенка. Televizor shu barcha jihozlar qoladi bu yerda ko'rib turgan. Shu videoda nov ko'rsanglar, тёплый пол imiz kollektiv yerda joylashgan. Shu hamma jihoz qoladi. Eshikdan украинский eshiklarni originallaridan ko'rgan yaxshisidan. Bu yon tarafimizda oshxonamiz joylashgan. Oshxona mebellarimiz ham yaxshi sifatida ishlatilgan. Bu yerimizda nov ko'rinib tursa ham qoladi. Bu yerimizda yana санузел imiz joylashgan. Санузел imiz ham yaxshi sifatli darajada bilan ishlatilgan. Xullas, bu joy sotaman deb emas, yashayman deb sotilgan. Hamma ish qoladi. Kir mashin, vanna, sanna hamma ish qoladi. 100% hamma ish shu yerda qoladi. Санузел imiz shunday. Так, bu tarafda do'rimiz yana zalimiz joylashgan. Bu yerda do'rimizda zalimiz joylashgan. Zalimiz ham oyoq kiyimda eng qimmat g'ollardan to'shalgan. Bu yerlarimiz ham yevro remontda remont etilgan. Полностью shu yerda perdalar necha osilgan. Oyoq kiyimlarimiz 100% тёплый пол. Декоративный panellar ham qo'yilgan. Потолок larimiz ham shu уточенка lar bilan ishlangan. Gipsokartonlar figura berib so'ratib. Gapimiz joy ko'ngilda eding. Shu yashash uchun sotilgan, ya'ni sotish yo boshqa maqsadda emas. Bu yon tarafda yana 3 спальня miz joylashgan. Bu yon tarafda yana birinchi спальня miz. Спальня larimiz ham yana g'ollar zo'ridan to'shalgan, televizorlar osilgan, pardalar ham osilgan уже. Ko'chatirlarimiz rozetkamiz yaxshi sifatlisida ishlatilgan. Bu yerlarimizda MDF eshiklar qo'yilgan. Bu tarafda ikkinchi спальня miz. Ikkinchi спальня miz, bu yerimiz ham oyoq tiylarimiz тёплый пол. Hamma joyimiz 100% тёплый пол. Oyoq tiylarimiz g'ollar zo'ridan to'shalgan. Bu yerimiz yana oddiy remont etilgan ekan. Спальня endi bir oboy soboy bo'lsa odamni qisadi, shuning uchun bir oddiy remont etib qo'yib berganlar bu yoqdan. Bu yon tarafda uchinchi спальня miz. Bu yerimiz ham shu oddiy remontda oyoq tiylarimiz тёплый пол, laminatlar zo'rlaridan ishlatilgan. Perdelerimiz zakoniyat osilgan zo'rlaridan. Bu yon tarafda yana котельный joyimiz zonamiz joylashgan. Ostida bir hojatxona bor, hojatxonani ko'chirganlar. Filtrlarni hamma o'zi qo'yilgan. Suvdan вообще muammo yo'q, свет gazdan вообще muammo yo'q. Narxini keladigan bo'lsak, narxini 100 ming dollar deb tutdilar. Kelishlar ustunda. Kimda kimni qiziqtirsa, shu ekran telefon nomerlarini chiqarib qo'yamiz. Shu nomer orqali bog'lanib, kelishib olaversa narxomasini. Shu videomiz kimda kim yoqqan bo'lsa, bir layk bosib qo'yishni unutmanglar. E'tibor uchun rahmat hammaga.